Assalomu alaykum, YouTube kanali obunachilari, mini traktor ishqibozlari, akalar, ukalar. Mana yangi ochilgan magazinimizda, Xudo xohlasa, 1125 va 1135 mini traktorlarimiz video обзор ini olib boryapmiz. Ko'pchilik manzilimizni so'ragan, manzilimiz mana ko'rishlar ham mumkin. Xo'p, Toshkentdan vodiyga kirib kelaverishda, ya'ni перевал tugashida o'ng qo'ldagi yangi ochilgan magazinimiz, mana ko'rishlar mumkin, panjara bilan o'rab qo'yilgan. Xo'p, endi traktorimizga qaytadigan bo'lsak, 1125, ya'ni faqat orqasi tortadigan, ikkovi ham bir поршень. Faqat orqasi tortadigan va 4x4, oldi ham, orqa ham tortadigan mini traktorimiz обзор ini qilib beraman. Ikkovini solishtirib, narxlari bilan ham tanishtirib o'tamiz. Bularimiz narxlari 43 million so'mga, 49 million 500 ming so'm kamini qilib beraman ikkovini ham. Xo'p, bunimiz bir поршень li 1125 motor va 1135 motor. 1135 ведущий, oldi ham tortadi, mana ko'rishlar mumkin. Oldi ham tortadi va balonlari ham широкий balondan qo'yilgan bo'ladi. 600 ga 14 lik oldi balon. Mana orqa balonni ko'rishlar mumkin. 9,5 ga 20 lik bo'ladi. 9,5 ga 20 lik широкий balondan qo'yilgan. Xo'p, orqasida insholari bor. Insholari bor. Ichki silindrli deyiladi. Ichki silindrli, ikki korpus puliyni tortadi bemalol. Uncha muncha joyda qolib ketmaysizlar. Ведущий, oldi, orqa tortadigan 1135 traktorimiz, to'rtta скор oldinga, ikkita скор понижный, повышенный si, oltita скор i mavjud. To'rtta скор, bittasi задний ga bo'ladi, mana ko'rishlar mumkin, задний bilan to'rtta 1135 traktorimiz. Xo'p, bunimizni motori 1135 motor bo'ladi, mana ko'rishlar mumkin. Заводской pasportlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana 1135 remenli, o'ng tarafda remeni, chap tarafda bo'ladi hozirgilarki, lekin bularniki o'ng tarafda. Bularga 6 oy заводской defektiga garantiya beramiz. Endi агат ga qanday tushirsa bo'ladi deyilganlarga, orqasini bemalol агат ga tushirsalaring bo'ladi. Oldini teskari qilib qotirilganda yana kengayadi. Hozirgi holati 1 metr, 1, 1,5, 1,10 gacha chiqyapti, akalar, ya'ni balonni markazidan. Xo'p, 1,10 bo'lgan taqdirda ham og'darsalaring 1,20 bo'ladi. O'shanda 60 агат ga bemalol tushaveradi. Солярка li 1135imiz. Endi 1125imiz faqat orqasi tortadi. Bir поршень li, bir поршень li. Ramalari ham o'ziga yarasha, ko'rishlar mumkin. 1135 ga nisbatan endi oddiy ozgina слабый roq bo'ladi. Ya'ni u 1135 faqat orqasimiz, oldi ham, orqa ham tortadi. Bularimiz ham ikki korpus pulini tortaveradi bemalol. O'ziga yarasha dori apparat moslasalaring ham bo'laveradi. Dori apparatlarimizga har xil agregatlarni qo'shib ishlatishga зубр larni zo'r joyi bor. Yana bitta коробка dan qo'shimcha qishloq xo'jalik chiqqan. Uni ko'pchilik bilmaydi yoki aytmaydi. Mana ko'rishlar mumkin. 1135 da ham, 1125 da ham. Hozir 1135nikini ko'rsataman. Mana 1125imizda orqasidagi silindri va oldidagi yonboshdagi silindrini ko'rdilaring. Va 1135imizda ham bor, mana ko'rishlar mumkin. Qo'shimcha qishloq xo'jaligi chiqqan bularda alohida dori apparatga yana nimalardir moslamoqchi bo'lsalaring, mana shu narsalari ham mavjud. Xo'p, bularimizni garantiyasi 6 oy, insholari ishlaydi, bemalol ishlatib yurg'izdirib, tayyor holatga keltirib qo'yganmiz. Kelib minib, ko'rib, yoqqanini ko'rsatib, ko'rib olaverasizlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni tagidagi nomerlarga telefon qilinglar. To'liqroq ma'lumotni beramiz va yetkazib berish xizmati mavjud, faqat aytilgan narxlarni ichida emas.